To'g'ri ekanmi? To'g'ri. Faqat aytib qo'y. Dachaga qizlar bilan mumkin emas. Xo'p, bo'ladi. Короче, mana ishlaring. Ayoq basseyn, sauna. Tepa спальни, past bilyard. Tushunmadim. Past bilyard? Podvolda bilyard. Ha. Bir soatdan keyin o'rtoqlarimiz kelishi kerak edi. Qaytaraman. Qizlar bilan mumkin emas. Buning qiz bola bilan mumkin emas deyapti-yu. Biz oldimizga keladiganlar ham qiz bola emas u. O'rtoqlarimiz. O'rtoqlarimiz, sog'inib ketdim-da. O'rtoqlarimiz keldi. Voy! Ko'zni qamashtirib yubordi-yu. Assalomu alaykum. Tarbiyasini aytmaysan. Bugun menimcha men havo yetishmasligidan komaga tushsam kerak. Jicha hayajonlanib ketdi. Sochlaringni sariqqa. Ruxshonaxon, xolasangiz xonamni ko'rsataman. Сразу ya. Ruschani bilmay, valis tushni nechi pul bo'lyapti? Muhabbat til tanlamaydi. Xolasangiz ko'rsataman xonamni. Atak kirib ko'rsangiz ham bo'ladi. Ekskursiyani 5 minutda tugatadi. Yuring, shularga xalal bermang. Мы экскурсия когда начинаем, Алёнушка? Shu meni xonam. Yoqqan bo'lsa, Hozir 5 daqiqada qaytaman. Hop. Tatalab yubordi-yu. Muhabbatim. Muhabbatim. Давай, собака, собака, поиграем. Вав, вав. Ani o'lib qoldi. O'ldi. Потом поиграем. Что случилось? Hech narsa qilganim yo'q edi. O'ldirib qo'ysan-u. Что вы сделали с ней? Стоп! Yo'qotamiz. O'chir ovozingni. Nima qilamiz? Baqirma. Jim. Sekin, sekin. Alyona qani? Sanlarga nima qizlar bilan mumkin emas. Anaqa, rozi bo'linglar. Конечно. Kene eringlar tog' tugul, endi balandligiga ham chiqmaydi. Тем более, qizlar bilan.